Bor o'rningdan qo'y yag'la. Ayalaring buyunikiga ketgan ko'rgani. Asabimga margat qilishma, urib o'ldirib qo'yaman. Bor mollarga qara. Bor tovuqlarga don ber. Ye, cho'ng, sizga kim suv sepdi? Yuring, oyog'ini sindiramiz. Uf, yana choy bilan nonni o'zimi? Har kuni shu ahvol. E, ha, siz Ilon Maskni o'g'lisizda, to'g'rimi? Siz великий siz-u. Hali sushi, steak, pteklar yeysiz. Dada, kalbas yeyman, kalbas olib bering. Moni yeng, moni. Mo murabboni yeng, cho'ng. O'zi uchalang yetmaganingda qo'shni ham bitta bolasini tashlab ketdi. Yo'q, qo'shni bolalaringga yaxshiroq tarbiya bersang bo'lmaydimi? O'riklarni qoqib yuboribdi-yu. Ha, qo'shni o'pkalanma, bo'ldi, o'zim urushib qo'yaman. Sen hayvonlar o'g'irlik qilyapsanlarmi, ha? Tez tez kir. Hayvon. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Tez tez tog'oraga bo'shatish, ayin kelsa kompot qiladi. O, shotini miqi qochib qolibdi-yu. Bor bolg'ani olib kel. Hozir dada. Qani? Nima yo'q? Ey? Sardor! Hozir, hozir. Shunaqa payt yo'q bo'lib qoladi o'zi. Mo nima? Mo nima? Ha, qo'ydi qo'ltig'i. Yo'r mayoqqa. Mayoqqa yo'r. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mana sadoldan qo'rqasan. Aka. Tog'a o'g'li yeb qo'ydi. Farosati yo'q. Hayvon meni sharmanda qilib, mayoqqa yur, mayoqqa sharmanda qilmay o'l yur. Yo'llaringga boshim egay.